Bahosu 16 milyon aytilyapti. Savdosi 10 milyon aytilyapti. Savdosi 10 milyon aytilyapti. Yuvar sigirlardan ekan 12 milyon so'm. Savdo bo'ldimi? Bo'lmadi-ya, endi bo'ladi. 6 beradi ekan. 6 litr beradi mana. 8 milyon aytilyapti. Savdosi qancha bo'ldi? 9 milyonga mana ikkalasi. Yok yok ki. Mana dostlar hozirda 16 milyon so'm bo'lib qoldi. O'zimizda akalar savdo qilishyapti. Naqdga 16 milyon so'm. Xohlasa so'y bo'lishga iyi, yo bo'lmasa 16 milyon so'm naqdga. Pechatlari ham bor ekan. Xo'sh, aziz obunachilar, tug'gan sigirni udarlardan chiqarib boshladik. 3-chi tug'ishi, ya'ni 3-chi bolasi urg'ochimi o'kizcha ekan. Bolasi o'kizcha ekan. Suti bir kunda 10 litr buzoqdan tashqari taxminan aytilyapti. Bahosi 16 milyon aytilyapti. Savdosi 14 milyon so'mga berilmadi. 16 milyon aytilyapti, 14 ga berilmadi. Telefon nomer beriladimi? Agar bozorda avval soting sotilmasa agar telefon nomer bering. 97lik 551 03 60 03 60 qayerda sigiri? Angorda sigiri. Mana men sizlarga sigirni yaxshiroq ko'rsatib o'tib ketaman do'stlar. Bemalol agar yoqsa mana shu telefon qilasizlar. Ne qancha qoldingiz o'kizlarni? 9 milyon. 9 milyonga mana ikkalasi. Xo'sh, sigirimizni syomkasini davom ettiramiz. Ala sigirni mana orqa tomonlardan ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Juda parotni zo'r sigir ekan. Narik tomonga o'tishda imkoniyati yo'q, chunki bu yerda mollar bor. Nechinchi tug'ishi? 2-chi bola. Suti nechta bor ekan? Suti. Suti 6 beradi ekan. 6 litr beradi mana. 8 milyon aytilyapti. Savdosi qancha bo'ldi? Sigirimiz ham bo'ylar pastda normal, juda badani yaxshi sigir ekan. Savdosi qancha bo'lib qoldi? 8.5 ming bo'layapti. 8 ham bo'layapti. 8.5 8 milliongacha savdosi bo'lib turibdi. Mana. Yo'q sigirlardan ekan. Keyingisini boshladik. Mana keyingi sigirimizni boshladik ko'rsatib. 4-chi bolasi suti 10 litr. Bir kunda mana tishlarini hozir yaxshilab och og'zingni deb tishini ko'rishyapti. Narxini. Bahosi qancha? 12. 12 milyon so'm aytilyapti. Savdosini hozir asta so'raymiz. Savdosi 10 milliongacha savdosi bo'lib qoldi do'stlar. Bolasi urg'ochi ekan. Aytib o'tib ketay. Mana ketdi sigirimizni peshonasida tumorlari ham bor ekan. Ey, yashab gap yo'q. Mana do'stlar 12 million so'm aytilyapti. Sigirimiz suti 5 litr bor ekan. Ikkinchi bolasi o'ksa, bolasi o'kizcha ekan. Mana sigirimiz badani yaxshi, yelinlarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Jazir yuvar sigirlardan ekan. 12 million so'm. Savdo bo'ldimi? Bo'lmadi-ya, endi bo'ladi. Telefon raqam berilmaydi. Telefon raqam beriladimi? Taqdir qilsam bozorda o'zida sotiladi. Savdoingizni bersin bo'lmasa. Yo'q, endi sotiladi. Mana do'stlar 5-chi bolasi ekan. Bolasi o'kizchami? Urg'ochi ekan. Bolasi urg'ochi, sigirimiz 5-chi bolasi ekan. Suti bir kunda 5 litr. Bahosi qancha? Savdosi qancha? 10 million aytilyapti. Savdosi 10 million aytilyapti. 8.5 savdosi bo'lib qopti sigirimizda. Telefon raqam berilmaydimi? Telefon raqam berilmaydi. Bozorda o'zida sotiladi sigirlarda. Endi arzonlardan ham, qimmatlardan ham ko'rsatib ketaveramiz. Kimgadir arzon kerak, kimgadir qimmat kerak. Lekin bizga like kerak. Akamizni sigiri. Mana
qatar sigirlardan ko'rsatib boshladik, o'ch og'zini. 3-chi bolasi ekan, 12 million so'm baho qilyapti, hozirda 9 million so'm akalar savdo qilib turishdi. Bolasi, qani bolasi buni? Ha, mana bumi. Bolasi ham o'zicha bo'libdi-ku. Urg'ochimi? Mana bolasi urg'ochi ekan, 9 million so'm so'rab turishdi. Sog'in sigirlar mancha do'stlar arzon, bemalol shubhat olib qo'ysa bo'ladi. Havo issiqda sog'in sigirlar qandaydir narxlar arzon. 9 million so'm mana sigirda o'zini so'rishyapti. Juda normal, yuvosh sigir ekan. Bemalol bozorga chiqib mana shu sigirlardan olaversangiz bo'ladi. Endi nasib bo'lsa arzonlarini ham o'zi ko'rsatib ketaveramiz. Mana do'stlar, keyingi sariq rangli sigirimizni ko'rsatib boshladik. Nechinchi bolasi? Suti nechta? Suti. Bir vaqtda 2 litr suti. Ha. Bir kunda 6 litr suti bor ekan, hozirda 800 ming so'm. Aytilyapti, akalar 8 million so'm naqd turishibdi. Mana. Mana bolasi. Urg'ochimi bolasi? O'kicha. O'kicha, o, vabshe zo'r ekan-ku. Mana o'kicha 8 million so'm. Shimolda sotib kelyapti aka, lekin ularga ketsin, ey. Dehqonga ketsin, kelsin. Mana dehqonga savdo bo'lyapti hozir. Men qarang, beramiz aka. Bor baraka deb chiqaryapti, pul chiqmasin deb. Ha, yo'q, pul chiqardingizlar. Ha, naqdini ko'ring, naqdini. Pul chiqardingizlar. Kaçtı da mı? Kaçtı da mı? Yeplaştırıp bir nesede, bunların bir şeyle kalmayacak. Yani yüzümüzü mü? Yeeey! Faydalaştın. Sağ ol, dokuşmayın.